Evet. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizning YouTube kanalidan kuzatuvchi obunachilarimiz. Yana bugun ham yana bir klientimizni zakazlari tayyor bo'ldi. Eshiklari 3 dona 90lik, 1 dona 120lik. Общий 4 dona ish zakaz etdilar. Urganch Xivinskiyda, Abay ko'chada ekanlari. Yana hozir tayyor bo'ldi ishlari. Xudo xolasa ertang olib borib ustamam ketib beramiz. Ya. Bu yarım ishkimizning razmeri 120 2-8 bo'ldi. Ikki ishlarimizning razmerlari 90-2-8 bo'ldi. Endi bularni high-tech variantda zakaz etdilar. Börtma shtapikli deb aytiladi endi menga. Yo'llari börtib chiqqan. Shtapiklari 08lik oq svetda laminatdan yasab berdik. Quloqlarini ham 4 dan qo'ydik. Zamoklarini ham shu o'zina ko'chadan oq svetda qo'ydik. Zamoklar endi hozir o'chkalari ichida turibdi. İçine o'rnatdik. Xudo xolasa dastasini shu borgan vaqt qo'yamiz. Mashina yuklangan vaqtda bir-birine değişi mumkin. Yana görüp boraverasizlar. Xudo xolasa o'rnatgandan keyin ham qo'yamiz. Şu bahalarini hammasini shunda bir qator aytib o'tamiz. Yonboshini nalishnik koronalari qo'ygandan keyin. Bular endi için rekeler ham qalin tashalgan. İçin rekeleri bemalolina urib ko'raverasizlar. Og'ir eshik. Kuzatib boraverasizlar, xudo xolasa. Ertaga ham qo'yib beramiz shu videoni izidan. Görüp bakasın berasizlar. Assalomu alaykum, yana bir marta obunachilar. Yana akşamki ishlarimizni bugun keldik. Yana o'rnatib berdik bugun. Urganchda Xivinskiyda ekan bir de yana yarma kapıları 120'ye 2-8 razmeri. Bahası yana shu duruşu 3,5 milyon so'm. Endi buni sal qimmatroq yuriydi. Börtma shtapikli bo'lgani uchun bitta ish qiyroq bo'ladi mana. Yine görüp bakasın berasizlar. Zamoklarını ham yaxshisidan, yana ko'chadan sonra kilit. Banday olsun. Yekki işleri boyuna 3 tane. Yine yekki işleri. Bulanın razmeri 92-8. Bakası 2,5 milyon so'mdan bular. Gelişip yasab qo'yaveramiz. Açılışlar. Vay ichkari taraflari. Quloqlarni ham 4 dan qo'ydik. Zamoklar ham orijinal zamok. Şimdi eshikdan gerek bo'lsa aytaverasizlar, bemalol yasab beraveramiz. Kelishib. Xudo xolasa. Ishlarimiz endi high-tech variantda yasadik bularni. Hozirgi modada zo'r chiqdi lekin ishlar. Endi bahona sizlar berasizlar, xudo xolasa. Asa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaning ishlarini omad.